Ayni damda soat tongi 6 Jizzax shahar Suvdiyona sport majmuasidamiz. Bu yerda abituriyentlar test markazgacha bo'lgan hududda ketishmoqda. Karantin qoidalariga rioya qilish maqsadida har bir abituriyentning oraq masofasi 2 metr bo'lish bilan birgalikda tibbiy niqob taqishlari eslatib o'tiladi. Abituriyent ruxsatnomasi va shaxsiy fuqarolik pasporti bo'lsa kifoya. Dastlab abituriyentning issiqligi o'lchangan bo'lsa, keyingi bosqichda antiseptik vositalar bilan qo'llari himoyalanmoqda. Test sinovlariga kirishda abituriyentlarni karantin qoida talablaridan kelib chiqqan holda tana haroratlari o'lchanib, antiseptik vositalar bilan dezinfeksiya qilingan holda ularga demak tibbiyot niqobi va hammasiga ochiq maydonda bo'lganligi uchun davlat test markazi tomonidan bosh kiyim, kepka bilan ta'minlangan holda kiritildi. Test sinovlariga kiritilish jarayonida abituriyentning tana harorati tekshirilganda me'yordan yuqori bo'lsa, test jarayonlariga kiritilmaydi. Hududga kirishda tana harorati 37 gradusdan yuqori bo'lgan abituriyentlar uchrasa, ular davlat test markazi va sanitariya epidemiologik osoyishtalik markazi xodimlari bilan birgalikda dalolat tomon rasmiylashtiriladi va test sinovlariga kiritilmaydi. Demak, ular uchun test sinovlari to'liq yakunlangandan keyin 14 kun muddat ichida qayta test sinovlari o'tkaziladi. Test jarayonlarida shaffoflik va odillikni ta'minlash maqsadida abituriyentlar birma-bir tekshirilib, tibbiy niqob va bosh kiyim bilan ta'minlangandan so'ng test topshirish hududiga kiritildi. Soat 7:00 da boshlangan test sinovlariga birinchi smena davomida jami 3240 nafar abituriyentlardan 144 nafari noma'lum sabablarga ko'ra kelmadi va bir nafarda hududga kirishda taqiqlangan vosita mikrochip qurilmasini olib kirish uringanligida aniqlanib, test sinovlaridan chetlashtirildi. Test jarayonlari 5ta fandan 3ta majburiy ona tili, matematika va O'zbekiston tarixi fanlardan hamda tanlangan bakalavriat yo'nalishiga doir asosiy 2ta fandan test savollari tuzilgan. 30ta abituriyentdan iborat har bir guruhni 2 nafardan mutaxassis nazoratiga olgan. Shahrimizning 6-chi sonli umumta'lim maktabida faoliyat olib boruvchi Shahnoza Tillabekova bilan suhbatimiz davomida nazoratchi sifatida o'z fikrini quyidagicha bayon etdi. O'zim ham xuddi o'shanday jarayonda bo'lganman. Juda ham kuchli hayajon bo'lgan o'zimda. Bularda ham juda kuchli hayajon bor. O'zlariga yarasha hayajonlar bor. O'zimizda ham hayajon bor ozgina. Bularga omad tilaymiz. O'qishlarida ham loyim o'tib ketsin. Bizani paytimizda testlarimiz mana shu jarayonda bo'lgan. Xuddi belgilab chiqqanmiz o'zimiz. Hozir ham shunday, lekin shaffoflik darajasi juda ham yuqori deb o'ylayman. Bu yerda hozir nazoratchilar ham juda ham shaffoflikni nima deydi yuqori darajaga olib chiqqan. Test jarayonlariga kechikib kelgan abituriyentlar kiritilmaydi. Qolaversa test ishlash jarayonlarida mavjud qoidalarni buzgan abituriyentlar test jarayonlaridan chetlatilishi ko'zda tutilgan. Test sinovlari jarayonida demak taqiqlangan vositalardan foydalanish yoki boshqa abituriyentlar bilan gaplashish, boshqa abituriyentlarga yordam berishga urinish, boshqa abituriyentlarda test materiallarini olishga urinish bu test sinovlaridan chetlashtirishga asos bo'ladi. Mana shunaqa holda agar abituriyentlar mana shunaqa tartib qoidalarni buzadigan bo'lsa, test sinovlaridan chetlashtiriladi. Qolaversa, demak, test sinovlari uchun jami 3 soat vaqt ajratilgan. Agar test sinovlaridan 3 soatdan demak ulgurmagan, ya'ni 3 soatdan keyin ham test sinovlarini bajarishni to'xtatmagan abituriyentlar ham test sinovlaridan chetlashtiriladi. Test sinovlarida avvalgi yillarda tartib qoidalarni buzganligi uchun chetlashtirilgan abituriyentlar keyingi yillarda test sinovlari qatnashmaydi degan talab yo'q. Bu bo'yicha demak biz bir necha marta davlat test markazi ayniqsa bu bo'yicha demak bir necha marta hukumatga taklif kiritgan, lekin bu hozir hech qanaqa nima amalda emas. Test natijalarini abituriyentlar bir kundan so'ng davlat test markazining rasmiy saytlari orqali o'zlarining shaxsiy kabinetlarida bilish imkoniga ega bo'ladilar.